ustoz men oxirgi kunlarda ibodatlarga suslik qilib qo'yyapman shungamikin uch to'rt kundan beri har kuni bir xil tush ko'ryapman tushimda soqolim to'kilib ketyapti buning ta'biri nima bo'lishi mumkin haqqimga duo qiling ustoz bismillah alhamduluillah vaaotu vasalam ala rasulillahi rasullohiad bilmadim endi tushlar ta'biri bo'yicha menda tajriba yo'q bunda ilm uncha nimasi bilmayman tushlar tabirida lekin ba'zi bir nimalardan o'qiganimiz ibn serinni tushlar tabiri kitoblaridan ba'zi bir ko'zimiz tushgan joylari bo'lgan endi bu ta'birni aytish bir farosat va olloh bergan bir, bir malaka bu ba'zi odamlarga alloh taolo bu tomondan ko'proq eshik ochib qo'ygan bo'ladi mana shu ibn serin kabi bir ulamolarga e, va shayximiz nima şeyh shayx vahid abdusalom aytardilar shu nimada tushlar tabirida olloh menga bergan deb aytardilar yani ba'zi odamga alloh taolo bir farosat bir topqirlikni bergan bo'ladi haqiqatda ham aytgan narsalari juda ham bir ajoyib chiqadi inson bir eshitsa shuning uchun tush tabiri nimasida ko'p bu narsaga ko'p berilmaganmiz biz lekin aytish mumkin masalan tush tabirini soch soqolni to'kilish masalasida e, bunda har xil gaplar bor ya'ni soqol to'kilganligida да. xulosa shuki insonni holatiga qarab tabir qilsa bo'lar ekan bu narsani insonni holatiga qarab masalan hozir savol beruvchimiz aytyaptiki men yani o'zim ibodatlarga e'tiborsizman tushim shunday ko'rindi demak bu ibodat ibodatlarga e'tiborsiz odam soqolini to'kilishini ko'rishi demak dini tushib ketyapti bu soqol din shoiridan bu dinni din shoiri to'kilyapti diqatli bo e'tiborli bo' ibodatlarga degan ogohlantirish e, ham deb ham aytish mumkin buni o'zi e, holatidan o'zi ta'birini aytib turibdi o'zi tush ko'ruvchi o'zi ba'zan ulamolar buni rizqini ko'payishi desa ba'zilar rizqini torayishi deydi ba'zilar muammolarni to'kilishi bir muammolardan chiqib ketishi deb ham tabir qilgan soqol to'kilishini demak xullas ya'ni bu ko'ruvchini holatiga qarab tabir qilsa bo'ladigan narsa bo'lsa kerak keyin yani, tushlar bilan ko'p ham odam unga berilib tushni ko'rib olib turib endi nima bo'lar ekan deb orqasidan yurish emas biz ya'ni hayotga real yondashishimiz kerak bo'ladi real yonda tush ko'rish ham ko'rmaslik ham shart emas o'zi endi alloh taolo mo'min kishini xursand qilish uchun ba'zan tushlar ko'rsatadi masalan tushda inson rasulullohni ko'rishi mumkin tushida jannatga kirishi mumkin masalan ibn abbos aytganlaridek jannat faqat jannat bilan tabil qilinadi degan ekanlar ya'ni inson jannatga kirsa tushida inshaalloh sen jannatga kirasan deyiladi unga tabili shu degan bu yaxshilik demak jannatni ko'rish yaxshilik shunga o'xshagan bir xil narsalar bor turgan turmush yomonlik bo'ladi ya'ni uni ko'rishda bir yaxshilik bo'lmaydi insonda o'shanday ya'ni shuning uchun o'sha holatlar har xil bo'ladi inson tushdi orqasidan ketib nima qilish kerak emas xullas hozirgi holatdagi soqol to'kilishi diniga e'tiborsiz bo'lgan odamni ko'rishi bu dinini tushib ketayotganligi deb tavil qilsa bo'ladi shuning uchun e'tiborli bo'lish kerak haqiqatda ham o'zi aytib o'tiribdi ma ibodatlarga juda ham suskashman deb bunday bo'lmaslik bu kerak odam to'g'ilanishi kerak keyin soqol odamga bir ogohlantirish narsasi deb ham aytilgan oyatida ulamolar aytishgan ya'ni bu oyatni umumiy ma'nosi shuki kofirlar do'zaxdan nola qilib ey robbimiz bizni dunyoga qaytar agar qaytarsang biz yaxshi bo'lamiz tavba qildik bildik ko'rdik robbanaa bizni qaytar endi solih amal qilamiz biz bildik ishondik deb turgan paytlarida olloh ularga aytyaptiki sizlarni biz hayotda yashatib umr bermadikmi agar panda nasihat olaman degan odam panda nasihat oladigan darajada umr bermadikmi va sizlarga ogohlantiruvchi kelmadimi degan joyida vajaakunazi ogohlantiruvchi kelmadimi degan joyini tafsirda ulamolar ogohlantiruvchi ya'ni soqolni oqarishi deganlar ekanlar insonni soch soqolini oqarishi bu ogohlantiruvchi keldi degani kimni soch soqoli oqargan bo'lsa demak tayyorlan ketish boshlandi degani o'zizdan chiqadida biz ularga ofoqlarda butun boshqa dunyodagi hamma tomonlarda va ularni o'zlarida allohni haq ekanligi va qiyomat borligiga oyatlar ko'rsatamiz o'shalardan biri badanimiz qarishi soqollarimizni oqarishi bu hamma inson uchun bo'layotgan narsa hech kim xuddiki haligi bankaga solib qo'yilgan mevadek bir xil turavermaydi borgan sari qarasangiz bir ko'rmagan odamingizni besh yildan keyin ko'rsangiz albatta o'zgargan bo'ladi ya'ni iloji yo'q yani, xuddiki bu kun bunday ertalab chiqib tepaga kelib keyin botganday yoki o'simliklar bir chiqib yam yashil bo'lib meva berib keyin sarg'ayib ketganday hayotimiz xuddi shundan iborat bir paytda biz yosh bola edik hammamiz go'dakidek emaklab yurardik keyin yugurib yurdik o'ynadik maktablarda o'qidik uylandik katta bo'ldik mana bobo bo'ldik nima bo'ldi endi asta asta mana orqaga qarab ketilyapti endi ketadi iloji yo'q har bir odam shu bu ollohni qonuni bu olloh qahhor bo'lgan ismini ko'ramiz bu narsada allohni qahhorligi ya'ni g'olib olloh olloh xohlagan yani ishi shu alloh taolo insonlarni shundoy yaratib shundoq olib ketadiki inson hech kim buni pul bilan hiyla bilan nayrang bilan bir narsa bilan olib qololmaydi hech kim hech kim qolmaydi hammamiz ollohnikimiz allohga qarab ki ketamiz xullas men mavzu boshqa yoqqa o'tib ketib qoldi soqolni nimasi haqida an aytayotgandikda o'sha bu ogohlantiruvchi soqolni to'kilishi ham senga ogohlantirish degan ma'no bo'lishi ham mumkin allohu alam